Assalomu alaykum do'stlar. Mana xudo xohlasa katta yo'llarimiz bityapti. Xo'p. Bunimiz bog'chaga, теплица, uylarga. Xo'p, bunkerlar, ko'mirxonalar juda katta. Эконом katta yo'llarimiz. Xudo xohlasa mana tozalaydigan joylari. Дымоход lari bu yoqda bo'ladi. Narxlari juda hamyonbop. Xudo xohlasa keyin katta yo'llarimiz bityapti mana. Теплица, maktab, bog'chalarga, xonadonlarga xudo xohlasa yasab beramiz. Juda эконом katta yo'llarimiz.